1-fevraldan qanday mashinalardan foydalanish taqiqlanadi? 2026-yil 1-fevralidan boshlab ishlab chiqarilganiga 50-yildan oshgan transport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi va ular davlat ro'yxatidan chiqariladi. Bu haqda hukumatning 20-fevral kuni qabul qilingan 11-sonli yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasini raqamlashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorda aytilgan. Qarorga ko'ra, jamoat xavfsizligidagi departamentlar yo'l harakati xavfsizligi xizmatining axborot tizimidagi ma'muriy amaliyot modeli mas'ul vazirlik va idoralar axborot tizimining integratsiyasi qilinadi. Shuningdek, 2026-yil 1-fevraldan qonun ishga tushadi.